Ana Muhammad Ali polvon mahkam bo'lasan. Mashhur polvonimiz Muhammad Ali polvon adashmasak nomdan bo'lar. Adashmasak nomdan bo'lar. Qani Muhammad Ali polvon mahkam bo'lasan. Hali Muhammad Ali polvon mahkam bo'lasan, oxirigacha Muhammad Ali polvon mahkam bo'lasan. Olmaroq Shavkat akamizdan mashhur London bo'lar. Hali Muhammad Ali oxir. Oxir marosim 100 ming so'm qaytar ekan. 50 so'm qozoq puli 1,5 ming, 110 rubl, 10 dirham, bir sharka, 1 kilo bilan taka joyida qoladi polvonlar. Zo'r o'tirdi, qarang. Qoch, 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 qoch. Ular oxiri nima, mikrofon tashlaydi. Ana duvondagi bilan kelsin bo'ldi. Bo'ldi, duvondagi bilan kelsin, duvondagi hisob deganimizda hisob bo'ladi. Bugungi to'yimizda qahramoni Muhammad Ali polvon omon bo'lsin, eng polvoni Muhammad Ali polvon omon bo'lsin. Olmaliq Shavkat aka choyxonachini London laqabi tulporlari bilan. Muhammad Ali Mutalakani tarnadasi bilan Muhammad Ayubxon ko'tarib berdi. Muhammad Ayubxon ko'tarib berdi. Muhammad Ali kel yoqqa, Muhammad Ali. Muhammad Ali kel yoqqa.